Buxoro viloyatining xalq qabulxonalari va sektorlari tomonidan ijtimoiy-iqtisodiy ahvoli nisbatan og'ir. 79 ta hududdagi tizimli masalalarni hal qilishga qaratilgan ishlar davom etmoqda. Navbatdagi manzil Vobkent tumani bo'ldi. Unda hududning Xayrobod, Niyozxo'ja, Guliston, Bozor joyi, Teraklik mahalla fuqarolar yig'inlaridagi qator muammolar o'rganilib, ularga yechim topish choralari ko'rildi. Aytaylik, joriy yilda Niyozxo'jadagi 6.2 kilometr ko'chalar ta'mirlangach, aholining yo'li ravon uzog'i yaqin bo'ldi. Shundan 3.9 kilometrga asfalt, 1.8 kilometrga beton qoplandi. Hududdagi 309 ta eski simyog'ochlar beton ustunlarga almashtirilib, ikkita yangi transformator o'rnatilishi bilan Niyozxo'ja ko'chalari ham, xonadonlar ham, odamlar ko'ngli ham charog'on bo'ldi. Ayni paytda Niyozxo'jada 8.5 kilometr ichimlik suvi quvurlari tortildi. Yana 3.6 kilometr tarmoq olib kelinmoqda. Bu bilan 110 ta xonadon qaror ichimlik suvi bilan ta'minlanadi. Obod qishloq dasturi bilan Niyozxo'jadagi qator ijtimoiy soha obyektlari ham tubdan yangilandi. Deylik, 1989-yilda qurilgan 19-chi umumiy o'rta ta'lim maktabi binosi abgor ahvolga kelib qolgan, maktabda sport zali ham yo'q edi. Dastur asosida maktab kapital ta'mirlandi, sport zali bunyod etilmoqda. Bu bilan 240 nafar o'quvchiga zamonaviy ta'lim berish imkoni yaratiladi. Qishloqdagi 31-chi maktabgacha ta'lim tashkiloti ham rekonstruksiya qilinib, hududdagi bolalar ixtiyoriga topshirildi. G'ijduvonning Baqqollar mahallasida ham qariyb 5 kilometr ko'chalarga tosh shag'al, 1 kilometr yo'lga asfalt yotqizildi. 5 ta transformator o'rnatildi. Mahalla ahlini ob-hayot bilan ta'minlash uchun 15 kilometr suv tarmog'i olib kelinmoqda. Hozircha 3 kilometrdan ortiqroq tarmoq tortib bo'lindi. Bog'chalarimiz bor edi, talabga javob bermasdi. Moslashtirilgan binoda joylashgan edi. Yo'llarimiz o'nqir cho'nqir edi. Chetlarga borsak havosimiz kelardi. Bog'chalarni, ikki etajli bog'chalarni ko'rib, maktablarni ko'rib havosimiz kelardi, bizda de yo'q edi. Xudoga ming shukrki, mana bizda ham shu narsalar boshlanib ketdi. Kunlar ham bor ekanki, prezidentimiz birinchi bo'lib xalq qabulxonalarini ochishlarki, shu o'shada o'tirgan rahbarlar xalqni ichiga kir, xalqni dardini bil, xalqimiz nima deydi, nima bilan yashayapti, qanday kun ko'ryapti, shularni yaxshini bilib ol. Bilmaganni hammasini qog'iga tushir, mana biz qo'ldan kelgancha yordam beramiz deb. Xudoga ming shukr, har taraflama yordam bo'lyapti. G'ijduvonning Saidkent qishlog'ida esa 2 kilometr yo'l asfaltlanib, 23 kilometrdan ichimlik suvi tarmog'i tortildi. Bunyodkorlik va obodlik harakati G'ijduvon markazidan 18 kilometr olisdagi Laburot mahallasi hayotida ham necha yillarga tatigulik o'zgarishlar yasamoqda. 3.5 kilometr suv tarmog'i tortilishi, 2.5 kilometr elektr tarmog'i yangilanishi va 5.4 kilometr yo'llar ta'mirlanishi bilan Laburotliklarning eng birlamchi hayotiy masalalari hal qilinmoqda. Bu boradagi ishlar viloyatning boshqa hududlarida ham katta kuch g'ayrat bilan davom ettirilyapti. Chekka, olis va chegaradosh qishloq mahallalarining yangi me'moriy qiyofasi yaratilayotgani, ichimlik suvi, elektr energiyasi, gaz, aloqa va boshqa sohalar bilan bog'liq yangi muhandislik kommunikatsiya tarmoqlari barpo qilinayotgani, ijtimoiy soha obyektlari yangilanayotgani bilan esa ham aholini o'ylantirayotgan eng birlamchi hayotiy masalalar hal qilinadi, ham mazkur hududlarning investitsiyaviy jozibadorligi oshadi.